Bolalar psixologiyasi kursi menga nima berdi? Bu Nargizani kurslariga kelishimdan oldin juda yam ko'p kurslarda o'qiganman, lekin bolalar bilan ishlashimdagi qiyinchiliklar ketmagan edi. Bu kurs judayam to'liq, mukammal ishlab chiqilgan. Bu kursda man o'rgangan bilimlarim judayam ko'p va samarali bo'ldi. Buning uchun Nargizaga alohida rahmat deyman. Hamma bor texnikalarini, bolalar bilan qanaqa ishlash, ulardagi nima deydi, bo'layotgan muammolarni qanaqa hal qilish kerakligini shu boshidan oxirigacha shunaqa chiroyli tushuntirdilar. Bu kurs faqatgina psixologlar uchun emas, aynan farzand katta qilayotgan har bitta ona uchun foydali tavsiya bo'ladi. Judayam maroqli bo'ldi darslari, judayam ko'p insaytlar, fikrlar almashdik, bilimlar o'rgandik va hozirgi bo'layotgan juda ham kerakli bo'lgan mavzularni bilib, ilmimizni oshirdik. Bu kursni hammaga tavsiya qila olaman, nafaqat psixologlarga, balkim yosh onalarga, pedagoglarga. Bu kursdan o'ylaganimdan ham ko'proq natijalarga erishdim. Rahmat.